Hozirgi kunda dunyodagi eng qimmat avtomobil qaysi bilasizmi? Bu avtomobil Bugatti La Vita Noir. 16.7 million euro. Butunlay karbondan yig'ilgan avtomobil. 1.5 ming ot kuchiga ega, maksimal tezligi soatiga 490 km, 0 dan 100 gacha 5 sekundda chiqadi va bu avtomobil dunyoda bittagina. Ushbu avtomobilni sotib olgan inson Cristiano Ronaldo. Eng qizig'i Ronaldo bu avtomobil ishlab chiqarilishidan oldin to'lovni amalga oshirgan. Badavlat inson pulni qayoqqa sovurishni bilmaydigan ahmoq deyishingiz mumkin. Ammo birgina ekzemplarda chiqqan avtomobil hech qachon narxi tushmaydi. Aksincha, vaqti bilan bu avtomobil narxi yana ham qimmatlashadi. Siz esa hali ham Gentra 1.5 ni legendarni deb yuribsiz.